Sizga 16 Pro Max telefon sovg'a qilaman. 16 Pro Max. Do'stlar, va nihoyat Toshkentdan Umragacha, ya'ni Kabagacha 5-kunim. Men hozir Zomin Shopga yetib keldim. Akamiz menga zo'r shans beryapti. Aytib yuboring obunachilarga. Qaranglar. Nechta obunachingiz bo'ldi? Menda hozir 470 mingta bo'ldi. Hozir Jizzaxdasiz, Zomindasiz. Hop. Samarqandga yetib borguningizcha 1 millionta obunachingiz bo'lsa, Hop. Zomin Shop nomidan sizga 16 Pro Max telefon sovg'a qilaman. 16 Pro Max iPhone. iPhone 16 Pro Max. Bo'ldi. Mana zo'r shans bo'ldi lekin. Zo'rmi? O'zi olaman deb yuruvdim 16 Pro. Men o'zimniki 13, agar rostdan ham 1 millionta bo'lsam, Samarqandga borgunimcha men sizlarga ana shu o'zimda 13 Pro'imni sovg'a qilib boraman bitta obunachimga. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana shuncha odam guvoh. Guvoh lekin berasiz. Joningiz sog' bo'lsin, uka. Zominga bitta gapiraman. Bo'ldi. Давай, поддержка qilib yuboringlar, bir 15 kunda Samarqandga yetib boraman. Реально. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Давай. Sog' bo'linglar. Bo'ldi.